Orqamdagi новостройка ni qarang, zo'rligini olib qo'ying. Mana shu yerdan sotuvga uyimiz chiqdi. G'ishtli, liftlari bor. Mana shu yerda maktab, bog'cha ham joylashgan ekan. Bu tomonga chiqsangiz Farhadskiy, bu tomonga chiqsangiz Chilonzor metro. Bitta layk bosib, tanishingizga jo'natib qo'ying, hammasini ko'rsatamiz. Bu tomon Chilonzor metro, bu tomon esa Farhadskiy bozor. Uyimiz mana shu yerda, Shohmed центр ni orqasida. Liftlar ishlaydi, podyezdlar keng. Podyezddan kirishimiz bilan shunaqa kenggina холл, hamma xonasi alohida. Bu yoqda bitta кухня si, o'tiradigan joylari bilan o'zini balkoni ham bor. Двухконтурный котёл larigacha qilingan. Olsangiz ham mazza qilib yashaysiz. Kattagina uy. Bu yoqda katta санузел i. Uyimiz 9 этажный g'ishtli новостройка ni 8-etajda joylashgan. Bir xona, ikki xona qilingan 50 kvadratli uy. Спальня ni kattaligini qarang. Hamma sig'ib ketadigan uy. Kvadratiga narxi ham zo'r chiqqan. Uyimizni narxi 59 700 dollar. Подписка ni bosib, bemalol qo'ng'iroq qiling, bosing.